Yakisaroy tumanining Bobur ko'chasidagi mana bu hudud uzoq yillar davomida qarovsiz yotgan. Novoyxonani aytmasa, bu yerda bolalar uchun o'yin, sport maydonchalari, toza havo uchun daraxtlar, keksa yoshdagilarni dam olishlari uchun esa qulay o'rindiqlar bo'lmagan. Avtomobillar ham duch kelgan joydan qo'nim topib ketavergan. Bemalol harakatlanishning iloji yo'q. Qarovsiz bo'lsa ham, bu noqulaylik shu yerda yashovchilarga yoqardi. To'g'rirog'i ular shunga o'rganib qolishgan. Bir yil avval O'zbekim Development kompaniyasi bu hududni obodonlashtirib berish, soya salqin va havo maskaniga aylantirish taklifi bilan chiqdi. Qizig'i hudud aholisiga bu taklif yoqmadi. Kompaniya vakillari qancha tushuntirmasin, bizning hududni o'zlashtirib olyapsiz deb bormagan, yozmagan joylari qolmadi. Xullas, homiylik ko'magini tushuntirish uchun ancha sochlari oqardi. Uzoq davom etgan mojarolar, bosh og'riqlardan keyin O'zbekim uylariga tutash hudud obodonlashtirildi. Eski holatidan tubdan farq qiladi. Vaholanki bu hudud bizani O'zbekim turar joy majmuat hududiga kirmaydi. Biz tutash hudud bo'lgani uchun O'zbekim turar joy majmuasini atrof tutash hududlari ham chiroyli bo'lsin deb mashq ishga qo'l urdi. Bo'tki ozmicha sarmoya ketmadi. Hammasi homiylik qilib o'zimizani hisobimizdan hammasi qilib berildi. Yangi novoy xonalar qurib berildi. Xullas 15 sotixdan ortiqroq joy kompaniya tomonidan qurilayotgan ko'p qavatli binoning hududiga tutash bo'lgani uchun obod qilib berildi. O'zbekim Development kompaniyasiga qarashli hududning yer ostidan esa avtoturargoh uchun foydalanildi. Domdigrada yana bir bo'lgan boshida bo'lgan bir e'tirozlaridan bittasi stoyanka masalasi bo'ldi. Bizda stoyankada muammo yo'q. Bizani turar joy majmuamizda butun hududimizni tegi yeri tegini stoyanka qilganmiz. Bizda xonadonlar soni 280 ta. Tartib bilan 300 ta mashinaga stoyankamiz bor. Yangi uy bahona qo'shni mahalla atrof ham ko'kalamzorlashtirildi. Avvallari mahallaga kirganda xijil bo'lgan ko'ngil endi ancha yozilib, biroz dam olishga, atrofni tomosha qilishga undaydigan shinamgina bog' bo'ldi. Ayniqsa bu ular uchun bayramga katta sovg'a bo'ldi. Tuman hokimligining xotin-qizlar bayrami munosabati bilan tashkil etgan katta tadbiriga ham O'zbekim Development o'z hissasini qo'shdi. E'tibordan chetda qolishmaydi va sog'lom O'zbekim kompaniyamiz nomidan muqaddas ayollarimizga doim go'zal bo'lishlarini tilab qolamiz. Doim baxtimizga sog'-salomat bo'lsin, sog' bo'linglar. Yakkasaroy tuman hokimiyati O'zbekim kompaniyasi bilan hamkorlikda mana bayram o'tkazamiz. Biz albatta O'zbekim kompaniyasiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz va kelgusida shu tumanimizdagi barcha shu tashkilotlar va korxonalarga shu bayramda qatnashganlarga ularga ham o'zimizni minnatdorchiligimizni bildiramiz. Xullas O'zbekim uylari qaysi tumanda qadr oslamasin, nafaqat o'ziga tegishli hududni balki tutash hududlarni ham obod qilib beradi. Kompaniya vakillarining aytishicha, hech kim yutqazishi kerak emas, hamma yutishi kerak.